Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Aytivanuz. Bugungi darsimiz Informatika 10-sinf darslar to'plamidagi 9-mavzu, ya'ni Python UI'da entry va grid bilan ishlash bo'ladi. Biz oldingi darsimizdek vaqtni yutish uchun mana bu yerga dasturimizni boshlang'ich ko'rinishini taxlab qo'yganman. Demak, ko'rsangiz mana bunday oyna bizga chiqadi. Endi dasturimizni yozishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib entry haqida gaplashadigan bo'lsak, entry bu birorta ma'lumot kiritish uchun yaratiladigan komponent hisoblanadi. Ya'ni login yoki bo'lmasam parol, ismingizni kiriting, har qanday kiritiladigan, kichkina kiritiladigan ma'lumotlar aynan entry ga kiritiladi. Demak, entry ni ko'rish uchun mana bunday entry yozib oynaga window ni yozsak va buni birorta n ga o'zlashtirganimizdan so'ng buni n orqali back qilamiz. Mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Demak, mana bu bizdagi entry hisoblanar ekan. Joylashtirish tushunarliga, demak, boshda place orqali joylashtirganmiz. X teng mana bunday ko'rinishda, y teng mana bunday ko'rinishda edi. Menimcha, sotib ko'ramiz. Mana, demak, bu bizning birinchi usulimiz, mana bu o'rgangan usulimiz. Ya'ni birorta komponentni yaratamiz, uni oynaga birlashtiramiz va mana bu yerdan place orqali uning x, y o'qlari bo'yicha joylashuvini belgilaymiz. Ya'ni x dan 30, y dan 40 bo'yicha aynan shu o'lchamda manzilda joylashishi kerak. Endi ikkinchi yo'li bo'lsa, bu pack orqali bunda komponentni bitta qatorni to'liq o'z ichiga oladi va shu qatorning o'rtasiga komponentni joylashtiradi. Demak, ko'ryapsizlar, bu yerda o'rtaga joylashgan. Uchinchi usul bo'lsa, hozir mana bu yerda biz o'tadigan grid usuli hisoblanadi. Xo'p, endi bu usul qanday usul? Keling, birinchi ro'yxatdan o'tadigan birorta formani yaratib ko'ramiz. Shu formani gridlar yordamida yaratishni bugun ko'rib chiqamiz. Ya'ni login va parol kiritiladi va login parol kiritilgandan keyin kiritilgan login va parollarni oynaga chiqaruvchi dasturni yaratishni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi bo'lib mana bu login bo'lsa, demak n login bo'ladigan bo'lsa, demak entry login. Endi bu yerda biz grid degan funksiyamiz bor. Endi bu grid bo'yicha buni row'ini va kolonkasini berishimiz kerak. Ya'ni column deyiladi inglizchasiga. Demak, bu yerda endi qanday bo'ladi? Ko'radigan bo'lsak, agarda sizda to'liq oyna bo'lsa, u bitta qator va bitta ustundan iborat bo'ladi. Agarda siz mana bu yerda qatorlar soni 2 qo'yadigan bo'lsangiz, misol uchun bu row qatorlar soni 2 ta bo'lsa, buni birinchisiga va ikkinchisiga joylashtirishingiz mumkin. Ya'ni maksimal ravishda nechta qatorni e'lon qilsangiz, mana bu yerda, misol uchun buni 0 deb turib, keyingi qatorni 1 qilsangiz, mana bu yerdagi kolonkamiz bu ikkinchi qatordagi kolonka bo'ladi. Entry, ya'ni komponentda bo'ladi. Hozir keling ko'ramiz. Saqlanib qolmadim. Bizda xatolik bor. Bu oynani yopamiz. Mana buni o'zi bilan ishlab turamiz. Bu integer bo'lish kerak deyapti. Mana bu string emas. Integer ko'rinishda bo'lish kerak. Bularni kolumnni 0 qilib turamiz. Mana bunda ya. Mana ko'ryapsizlar? Mana bu birinchi. Demak, row qatorlar mana bunday. Chapdan o'ngga qarab ketsa, bu qatorlar sonini ko'rsatadi. Tepadan pastga qarab ketsa, tepadan pastga qarab ketsa bu qatorlar, chapdan o'ngga qarab ketsa bu kolonkalar sonini ko'rsatadi, ya'ni ustunlar soni. Demak, hozir bizda 0 ta
ya'ni bir dona ustunimiz bor. Ko'ryapsiz, bir dona ustun, yonida hech narsa komponentda mavjud emas. Bizda qatorlar soni esa 2 ta. Bu birinchi qator, bu ikkinchi qator. Mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Bizda 2 ta qator mavjud. Birinchisi login uchun, keyingisi parol uchun. Agarda mana buni bir qiladigan bo'lsak, endi bizda 2 ta kolonka bo'ladi. Demak, birinchi ustun va ikkinchi ustun bo'ladi. Hozir bizda 0-kolonkaga hech nima joylashtirmaganligimiz uchun bizda bu yoqqa siljib qoldi. Keling, birorta label joylashtiramiz. Demak, entry pass label deb nomlayman va buni window ga olaman. Endi bizda gridimiz qanday bo'ladi? Demak, buni yoniga chiqish uchun birinchi ustun bo'ladi, ya'ni keyingi ikkinchi, ya'ni 0 dan boshlangan taqdirda ikkinchi qator. Ustunlar soni esa 0 bilan bir xil bo'ladi. Row 1 kolonkalar soni bo'lsa, mana bu 0. Ya'ni birinchi kolonka, mana bu ikkinchisi. Biz enterga hech nima yozmadik. Tekstiga password deb yozishimiz mumkin bo'lmasam, parol deb. Dasturimiz ishlab turibdi. Mana. Bizda nega chiqmadi? Kechirasizlar, biz tekstni labelga emas, enterga berib qo'yamiz. Endi bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerdagi parolimiz birinchi ustunda, mana bu birinchi ustunda, qatorimiz bo'lsa, ikkinchi qatorda bo'lyapti. Keling, buni yaxshiroq tushunish uchun bizga paint kerak bo'lar ekan. Paint orqali chizib olamiz. Mana bu yerga to'rtburchak chizadigan bo'lsak, bizda ikkita qator va ikkita ustunga bo'lish uchun mana bunday ko'rinish hosil bo'ladi. Demak, mana bu birinchi qator, birinchi ustun. To'g'rimi? Mana bu bo'lsa birinchi qator, ikkinchi ustun bo'lyapti. Bu bo'lsa ikkinchi qator, birinchi ustun. Bu bo'lsa ikkinchi qator, ikkinchi ustun bo'lyapti. To'g'ri-ya? Faqatgina bizda farqli tomoni raqam 0 dan boshlanyapti. Ya'ni misol uchun mana bunday 0 dan boshlaydigan bo'lsak, 0-qator, 0-ustun, 0-qator, birinchi ustun. Endi birinchi qator 0-ustun bo'lyapti-da. Mana bu bo'lsa birinchi qator, birinchi ustun bo'lyapti. Ya'ni mana bu yerga password deb yozamiz. Bu yerga entry kiritamiz. Mana bu yerga login deb yozamiz, ya'ni kirish uchun deb. Bu yerga bo'lsa entry kiritamiz. Endi ko'radigan bo'lsak, keling birinchi loginni kiritaylik-da. Demak, buyimiz, loginimiz 0-qator, 0-ustun, to'g'rimi? Endi bu mana bu yerda ko'ryapmiz, 0-qator. Demak, 0-qator, 0-ustun. Loginimizning entry'si bo'lsa 0-qator, mana bu yerdagi birinchi ustun bo'ladi. Endi parolimiz labeli birinchi qator, 0-ustun. Parolimizning entry'si bo'lsa birinchi qator, birinchi ustun. Tushunarli-ga mana bu.
Endi sal tushunarli bo'ldi menimcha. Demak, gridlar bo'yicha. Agarda yana bitta mana bu yerga o'zi ikkinchi kolumn deyiladigan bo'lsa, bizda kolonkalar soni 3 taga yetadi. Mana bunday kolonka bo'ladi. Ya'ni nechta yaratgan bo'lsa, shuncha kolonkaga bo'linadi. Tushunarliga. Endi dasturni ishlatib ko'ramiz. Mana bu ham parol bo'lib qopti. Bu login deymiz. Bir xil yozaveramiz. Ingliz tilida yozdik, demak loginimiz. Bu parolimiz mana bunday. Endi yana bir narsa. Parolni ko'rintirmasligimiz kerak. Buning uchun biz mana bu yerga showni yulduzcha qilib qo'yishimiz kerak. Ya'ni bizga ko'rinadigan narsalar faqat yulduzcha bo'ladi. Mana bunday. Mana bunday tushunarli bo'ldi. Endi pastga tugma yaratamiz. Ya'ni mana bu yerda ikkovini login va parolni kiritganimizdan so'ng tugmaga bosgan taqdirimizda bizga sizning loginingiz mana bu, parolingiz mana bu deb oynaga chiqarish kerak bo'ladi. Yaxshi. Endi button text login bo'ladi. Demak, grid yordamida demak, qator ikkinchi qator, ya'ni uchinchi qator bo'lyapti. Mana bu yerga o'tadigan bo'lsak, endi pastga yana bitta qo'shyapmizda. Keling, tugmani yoki bo'lmasam bu yoqqa yoki bu yoqqa joylashtirishimiz mumkin. Biz bu tomonga joylashtirishni ko'rib chiqamiz hozir. Enterni pastiga. Kolonkalar, demak, birinchi kolonka. Demak, mana bunday ko'rinishda bo'ldi. Bu yoqqa emas, mana bu tomonga joylashdi. Tushunarliga? Yaxshi. Endi o'zgaruvchini yaratib olamiz. O'zgaruvchini string var. Oldingi safar int var yaratgandik. Bu safar bo'lsa string var yaratamiz. Ya'ni bu string o'zgaruvchisi uchun. Mana bunday. Bu username, ya'ni bu login, bu parol. Buni demak entryga joylashtirish uchun mana bunday text variable ga tenglashtirib qo'yamiz, ya'ni username password. Text variable bu password. Endi biz mana bu yerga funksiyani yaratamiz. Funksiyamiz qanday bo'ladi? Def demak va login bizga username va parol kerak bo'ladi. Va kelgan login va parolni mana bunday username mana bunday va mana bunday chiqarib qo'yamiz. Ya'ni bu sizning usernamingiz, sizning parolingiz degan ko'rinishda. Buni endi mana bu yerdagi commandga birlashtiramiz. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Keling endi ishlatib ko'ramiz. Demak, bizda xatolik bo'ladi. Xatolikning sababi bizdagi mana bu yerdagi funksiyamizga argumentlari, login va parol degan argumentlari mavjud. Endi keling bu yerga argument yozib ko'ramiz. Nima bo'lar ekan? Username, password. Demak, ko'rishingiz mumkin.
bu yerdagi username yaratilmagan deyapti. Demak, bizga endi funksiyaga argument yuborish uchun bizga boshqacha ko'rinishda kod kerak bo'ladi. Buning uchun biz func tools degan kutubxonadan partial degan funksiyani yaratib olamiz, ya'ni import qilib olamiz. Endi buni bu yerda ishlatamiz. Buning uchun va login teng partial bizga mana bu va loginga olsin va bu funksiyaga qo'shimcha ravishda login va parolni kiritsin, yuborsin, ya'ni buni oladi va mana bu funksiyadan oladi. Buni mana bu funksiyaga mana bu login va parolni, username va parolni argument sifatida beradi. Mana bu username bo'lishi kerak edi. Keligini ishlatib ko'ramiz. Kiritamiz va kiritamiz. Aha, tushunarli. Bizda username ni emas, mana bunday get orqali uning qiymatini olishimiz kerak. Mana bunday ko'rinishda. Login, parol. Okay, mana chiqyapti. Demak, active1.uz bu loginimiz bo'lsa, 1 2 3 4 5 6 bu bizning parolimiz bo'lsa, bizga mana bunday username va parolni chiqaryapti. Endi bu yerda siz qandaydir qo'shimcha amallarni bajarishingiz mumkin. Agarda parolingiz to'g'ri keladigan bo'lsa, siz bunga qo'shimcha ravishda, misol uchun username admin bo'ladigan bo'lsa va parol ham admin bo'ladigan bo'lsa, siz bu yerga misol uchun print orqali yoki bo'lmasa birorta formani ochishingiz mumkin. Xush kelibsiz deb. Mana bu end. Ishlatib ko'ramiz yana. Ikkita bo'ladi. Ko'ramiz. Login va parolni chiqyapti. Agarda admin deb yozsak, login va parol. Bizda xush kelibsiz degan ma'lumot bizga chiqishi kerak edi. Aha, username get. Kechirasizlar. Passwordni ham get. Endi ishlatamiz. Login va parolni kiritdik. Login va parol chiqyapti. Agarda login va parolni admin deb kiritganimizda bizga xush kelibsiz degan ma'lumot chiqyapti. Tushunarligi. Gadjetlar bilan ishlash menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Bugungi darslar shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.